Assalomu alaykum hammaga. Bugungi bu videoda shu xonani remontdan oldingi holati va keyingi holatini ko'rsatib o'taman. Video oxirida har doimgidek bu xonaga sarflangan xarajat, material narxlari va usta narxlarini aytib o'taman. Bu xonani uzunligi 5 metr, eniga 3,5 metr. Xonani bir tomoni bo'lingan, dush va garderob uchun 1,20 sm joy ajratilgan. Shuning uchun xonani uzunligi 3,70 sm qolgan, eniga 3,50 sm. Bu xonada remont bo'lishidan oldin devorlarga hech qanaqangi shuvoq ishlari qilinmagan. Devorlar pishig'ish holatida bo'lgan. Pishig'ish holatiga reykadan karkaslar to'qilgan va karkaslar ustiga dekorlar qilinadi. Hozirgi bu holati karkaslar to'qilgani va uteplit qilingan holati. Elektromontaj ishlari tugagandan keyin dekorlar qatirish holatiga o'tilinadi. Bu xona spalniy uchun planlashtirib qilingan. Shuning uchun xonada dushi ham bor. Spalniy xonalarga dush qilinganda tashqi ko'rinishidan dushga o'xshamaydigan qilib qilish kerak. Tashqi ko'rinishini har xil variantda bilinmaydigan chiroyli dizayn qilsa bo'ladi. Bu dushning tashqi ko'rinishi shkaf ko'rinishida bo'ladi. Birinchi marta ko'rgan odam bu yerda dush borligini bilmaydi. Bu xonaga sifatli materiallardan ishlatilgan. Shuning uchun bu xonaga sarflangan xarajat ancha ko'p bo'lgan, lekin narxiga yarasha uzoq yil xizmat qiladi. Bu video remontdan oldingi holat edi. Remontdan keyingi holatini ko'rib bo'lganinglardan keyin video oxirida bu xonaga sarflangan xarajatlar, material narxlari va usta narxlarini hammasini aytib o'taman.
Mana bu xonada qilingan ishlarni ko'rdinglar. Endi shu xonaga sarflangan xarajatni hammasini aytib o'tishga harakat qilaman. Hozir hisoblanadigan narsalar hammasi 100% ga to'g'ri emas, chunki o'ziga yarasha baribir plus minuslari bo'ladi. Birinchi bo'lib bu yerga ketgan materiallar narxlarini aytib o'taman, keyin usta narxlari va oxirida общий расход necha pul ketganini aytib o'taman. Materiallardan birinchi bo'lib reykalar ketgan 675 ming so'mlik bo'lgan, metri 2,5 ming so'mlik reykalardan double samarez va podveslarga o'rtacha 250 ming so'm ketgan, minivata ketgan, utiplit qilish uchun 3 rulon ketgan, ruloni 200 ming so'mlikdan 3 ta rulon ketgan, 600 ming so'm bo'lgan, elektrika ishlariga 1 450 ming so'm ketgan. Bu yerda eng qimmati dush uchun teplый pol qilingan, provodnoy teplый pol, bu 900 ming so'mga olingan. Keyingisi dekorlar olingan, 1,5 million so'mlik bo'lgan, shu xonani o'ziga kvadrati 33 ming so'mdan olishgan dekorlarni. Laminat olingan, pol uchun kvadrati 55 ming so'mlik laminatlardan olingan, hammasi bo'lib 770 ming so'mlik bo'lgan, shu xonani o'ziga MDFlar va plyontuslarga 500 ming so'm pul ketgan. Dushga kafel olingan, kvadrati 50 ming so'mlik kafeldan 574 ming so'mlik bo'lgan, kafel kley, fuga, baget, plastik shunaqa narsalarga 180 ming so'm pul ketgan. Dushovoy komplektlarga 400 ming so'm ketgan. Bu yerda smesitel uchun 300 ming so'mlik smesitel olingan, qolgani dushga parda va boshqa narsalar olingan. Eshik va deraza 1 million so'mga bo'lgan, eshik 700 ming so'mga bo'lgan, 300 ming so'mga derazasi qo'yilgan. Materiallarga общий 7 million 899 ming so'm pul ketgan. Oldin aytib o'tganimdek, buni o'ziga yarasha baribir plus minus tomonlari bo'ladi. Garderobda mebelchi ustalar qilingan, ular bilan bitta dogovor qilingan. Dogovorning ichida hamma xizmati va ketadigan materiallari bo'lgan. Demak, bu yerda garderob va dush eshiklari alohida 5,5 million so'mga bo'lgan. Qolgan ishni boshqa ustalar qilgan. Ustalar devorni kvadratini 25 ming so'mdan qilishgan, patologni kvadratini 30 ming so'mdan qilishgan, laminat kvadratini 12 ming so'mdan qilishgan va ustalarga общий ketgan pul 1 million 750 ming so'mlik bo'lgan. Endi bu xonaga общий ketgan расходni hisoblaydigan bo'lsak, 15 million 149 ming so'm pul ketgan. Bu xona remont bo'lishidan oldin bu xonada hech qanaqangi ishlar bo'lmagan edi. Devorlari g'isht holatda edi, eshik romlari ham o'rnashtirilmagan edi. Albatta remontlarni har xil variantlarda qilsa bo'ladi. Arzon variantidan qimmat variantigacha qilsa bo'ladi. Hozirgi qilingan bu remont eng qimmat remont ham deyilmaydi, eng arzon remont ham deyilmaydi. Ya'ni o'rtacha remont.